Bunun için bana şu site gerek bölgede. Bunu site'nin manzalı video komentariyası hem de apisaniyede bölgede bemalol kirişiyle mümkün. Sarmoyasiz hem de yaxshigina daromad olasizlar. Bunga garantiya beraman. Video oxirida ham o'zingizlar ishonch hosil qilasizlar. Ko'rishlar mumkin. Start bo'lsamiz, tugmani bosamiz, komentariyada istalgani bosamiz va mana bu joyda birinchisiga username, ya'ni xohlagan taxallus yozaverasizlar. Ikkinchisi va uchinchi joyga hamda mana shu to'rtta joyga bir xil parol yozasizlar. Unutmanglar, 1 2 3 to'rtta joyga bir xil parol yozinglar. Bu pulni yechib olishga va bu saytga qaytadan kirishga yordam beradi. Agar uni unutib qo'ysanglar, pullaringizni yecha olmaysizlar. Shu sababli shu joyga e'tibor beringlar. Keyingi invitation code degan joyda mani kodim turadi. Agar turmasa mana shu 281793 raqamini yozishingiz kerak. Bo'lmasa ro'yxatda o'ta olmaysizlar. Agar buni yozmasanglar, sizlar kunlik bonusni ham olishingizga qiyinchilik tug'diradi. Keyingisi esa email yozamiz. Ya'ni mana shu nima desa bo'ladi? Email, shunchaki Gmail yoki email deb yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. So'ngra esa ko'rishlar mumkin. Pastda mana bu joyga email yozganimizdan so'ng click the button to verify degan tugmani ustiga bir marta bossak, bizga mana shunday tugma chiqadi. Mana bu joyda bu tomonroqqa surib, mana suramiz va o'zi joyi chiqdi. Ana shu joyga moslab qo'yishimiz kerak. Va mana tayyor. Endi esa biz tepadagilarni hammasini to'ldirib bo'lgan username, to'rtta bir xil parol hamda mana bu emailni yozib bo'lgandan so'ng sign up, ya'ni sign up now tugmasini bosib ro'yxatga o'tib olamiz. Mana mana ro'yxatdan o'tib oldim, ko'rishingiz mumkin, unchalik qiyin emas. Hamda mana bu joyda aytibdi, activate of whatever receiving 500 USDT from Pandamedia. Ya'ni siz ro'yxatga o'tganingiz uchun 500 USDT taqdim etildi deyapti. Rahmat. Agarda qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, leader tugmasi orqali Telegramda bog'lanishingiz mumkin. Ya'ni so'rashingiz mumkin. Hamda guruhga qo'shilish uchun official group tugmasini bosasizlar. Bundan tashqari bu sayt mana shunday manzil ko'rsatilgan. Mana bu joyda tilni tanlashingiz mumkin. Ingliz tilida turadi birinchi. Biz rus tilini ham tanlab qo'yishimiz mumkin. Bizga eng qulayi o'sha rus va ingliz. Inglizda turaveradi maniki. Va mana bu qarayda qanday qilib pul ishlaymiz? Bu sayt birinchi navbatda ko'rsatib beraman. Kompaniya profil tugmasini bir marta bossak, bu saytning o'zining sertifikati hamda boshqalari mavjud. Ko'rishlar mumkin. Bu sayt mana shu vaqt mobaynida yaxshi ishlab to'lab kelmoqda. Hozirda bunda sertifikat ham olgan, ya'ni certificate of document file, ya'ni sertifikatsiya fayli hamda unda imzosi ham mavjud. Ko'rishingiz mumkin. Menimcha ishonchli. Xullas ishonchli. Keyingi menyularni sizlarga tanishtirib o'taman. Buning uchun activate tugmasi hamda boshqalar kerak bo'ladi. Activate'ni bir marta bossak ko'rishlar mumkin. Bu saytda qandaydir konkurslar yoki boshqalar bo'ladigan bo'lsa, shu joydan bilishingiz mumkin. Hamda bosh menyu, mana bu menyu hamda buni hozir tushuntiraman. Bundan avval mana bu menyularni tushuntiraman. Task menyusi orqali esa biz ishlagan pullar yoki ishlanmoqchi bo'lgan pullarimizni ko'rishimiz mumkin. Mana shu kinolarda reklama qilganiga bular pul oladi va ana shu reklamalardan bizga chiqarib beradi. Keyingisi esa mi menyusi orqali esa siz o'zingizning hisobingiz hamda yechib olish tugmalarini ko'rishingiz mumkin. Hozirda menda 6 dollar 20 sent bor hamda bugungi ishlagan pulim 1 dollar 20 sent. Ya'ni ko'rishlar mumkin, hech qanday vazifa yoki boshqa yo'q, shunchaki 1 dollar 20 sent ishlaysiz. Shunchakini 2 dona tugmani bosib xolos. Bir narsa aytmoqchiman, bu saytni to'g'risi menga obunachimiz taklif qilishdi, mana shu saytni ham ko'ray, to'layapti, men yechib oldim deb. Shu sababli chiqaryapman, hali o'zim yechib olganim yo'q. Albatta, pulim minimal yechish summasiga yetganda men alohida pulni chiqarish haqida video chiqaraman. Ungacha bizda hech narsa ketmaydi. Sarmoyasi shunchaki 2 dona tugmani bosib pul ishlaymiz. Shu sababli o'zingizlar ishlab turaverasizlar. Agarda pul to'lasa, men albatta video qilib chiqaraman va unda pul yechib olish jarayonini ham ko'rsataman. Hozir esa ma'lumot berib o'taman sizlarga. Ko'rishlar mumkin. Pastroqda menyular bor. Bularni o'zlaring ham bilasizlar. Do'stlar taklif qilish menyusi ham bor, invite yoki customer service tugmasini bir marta bossanglar yordam menyusi ham bor. Undan tashqari bunda qanday qilib pul ishlaymiz? Bunda pul ishlashimiz uchun ko'rishingiz mumkin, mana bu bosh menyuga o'xshagan o'rtani bir marta bosamiz va birinchi kirganlarda sizlarga VIP 1 bepul beriladi, ya'ni bepulga olasizlar, VIP 0 ekan.
va siz o'shanda ham ikkita vazifa bajarib, kuniga bitta vazifa narxi 0.60 dollar, ikkitasi esa 1 dollar 20 sent, ya'ni 1 dollar qo'shib pul ishlasa, 2 dona tugmani bosib. Agarda sizlar ko'proq pul ishlamoqchi bo'lsangizlar, mana bu VIP 1 ni sotib olsangizlar, bu 1 dollar 54 sent, ya'ni 1.5 dollardan beradi har bitta vazifa uchun va u 4 ta vazifadan iborat bo'ladi. Bu degani 6 dollar bir kunda ishlaysizlar. Bu juda ham yaxshi, nimaiki 6 dollarda hozir hech kim berib qo'ymaydi. Agarda pulingiz ko'proq bo'ladigan bo'lsa, mana bu ularni ham sotib olishingiz mumkin. Bunda vaqtincha millioner bo'lib ketasizlar kuniga. Ko'rishingiz mumkin. 32 ta nima ham vazifa berar ekan har biri uchun 5.5 dollardan berar ekan. Bu qancha bo'ladi deganlar uchun, kuniga 600 dollar atrofida pul kelib turadi. Shunaqa. Bizga mana bu tekinga beriladi. Bundan foydalanib qolishimiz kerak. Buning uchun biz claim tugmasini bir marta bosamiz. Va claim tugmasini bosganimizdan so'ng mana shu menyuga chiqariladi. Bunda mashhur kinolar, ya'ni ko'rishingiz mumkin Thor, O'rgimchak odam, xuddi tarzda. Bunda qanday qilib pul ishlaymiz? Buning uchun claim tugmasini bir marta bossak bo'ldi. Hozir bosib ko'ramiz. Men bosdim va endi biz nima qilamiz? Birinchi tugma edi, bu esa submit. Bir marta bossak bo'ldi. Men bugun olib bo'lganman, mana aytibdi, your card membership 2, ya'ni kuniga faqat 2 marta olishingiz mumkin deyapti. Sizlar esa shuni bosganingizda sizlarga 60 sent beradi, ya'ni 6000, 7000 so'm atrofida. Hamda yana bir marta shunaqa qilib 2 marta olishingiz mumkin. Men hozir mana olganman. 1 dollar 20 sent bor hozirda va mana bugungi bosganlaringiz 2 ta deyapti. 2 dona tugmani bosib men 1 dollar 20 sent ishladim. Hamda umumiy balansim 6 dollar 20 sent bo'ldi. Kirgan yillarda 5 dollar sizlarga bonus tarzida beriladi va u ham yechib olish mumkin. Hamda pulingizni agar sizlar sarmoyasiz ishlayman desanglar, shunchaki kuniga 1 dollardan pul ishlab, 1 dollar 20 sentdan pul ishlab 4 kunda 10 dollar qilib yechib olishingiz mumkin. Qanday qilib desanglar, hozir ko'rsataman. Buning uchun withdraw tugmasini bir marta bosamiz. Va withdrawni bosganimizdan so'ng ko'rishingiz mumkin, USDT da pulni yechib olishimiz mumkin. Qanday qilib desanglar, minimum withdraw amount 10 dollar, ya'ni 10 dollar bo'lganda yechib olamiz. Buning uchun biz yechib olishimiz uchun hammaga qulay hamda biladigan payer yordam beradi bizga. Payerga kirib olamiz. Hamda bu joyda ko'rishingiz mumkin, bizda USDT manzil avtomatik beriladi. Qaysi desanglar, pastroqqa tushsak, mana bu joyda Tether USDT degan tugma turadi. Ana shuni ustiga bir marta bosib, adada money desak, bizga mana bizga ikkita manzil beriladi. ERK Ethereum 20 adres hamda TRK 20 adres. TRK. Ana shu ikkinchisini kopirovat qilib olamiz va bu joyga kirib, men bu adres degan joyga boyaga nusxalab olganimizni kiritamiz mana tepasiga. Uning uchun esa pastroqqa tushib mana bu joyda bu tugma tugmasini bir marta bosib mana bu joyda withdraw account degan joyga kiritib qo'yamiz boyagini. Chunki pul yechib olishimizga kerak bo'ladi. Mana bu joyga USDT TRK 20 deydi. Boya nusxalab olganimizni kiritamiz va confirm qilib qo'yamiz. Mana saqlandi, tayyor. Endi esa biz mana withdrawni bir marta bosamiz. Va endi mana avtomatik mana bu joyda adresga boyagini saqlaganimiz chiqdi. Endi esa bizning pulimiz 10 dollar bo'lganda mana bu joyda alalı tugmasini bir marta bosib, hozirda bizda 6 dollar 2 sent. Biz al qilib 6 dollarni yechib olishimiz mumkin. Hamda boya boshida aytgandim, ro'yxatda o'tayotganda yozgan parolingizni saqlab qo'yiladi. Ana shu parolni mana bu joyga kiritib confirm tugmasini yechib olamiz. Yechib olish uchun sayt o'ziga 2 dollarni olib qoladi va bizga qolganini chiqaradi. Ya'ni 10 dollar bo'ladigan bo'lsa, misol uchun mana bu joy. Biz 10 dollar yechib olmoqchi bo'lsak, undan 2 dollari saytga qoladi va bizga 8 dollar bo'lib tushadi. Xullas shunaqa. Biz 4 kunda pul yechib olish mumkin bo'lgan summaga yetib boramiz. Ya'ni kuniga 1 dollar 20 sent 4 kunda 5 dollar bo'ladi. Hamda 5 dollar saytni o'zi bergan summasi bilan 10 dollar qilib yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Demak do'stlar, xuddi shu tarzda pul ishlaysizlar hamda yechib olaverasizlar. Shunchaki mana bu joyda test tugmasini bir marta bosib
Bu joyda esa biz claim tugmasini bosib, shunchaki 2 dona tugmani bosib pul ishlayveramiz. Agarda sizlar ko'proq pul ishlamoqchi bo'lsangiz, mana bu home tugmasini bir marta bosib, bu joyda VIP olishingiz mumkin. Men bu masalan 1 dollar 54 sent beradigan bir marta bosib upgrade member tugmasini bossak, ko'rishingiz mumkin. Biz bunu olishimiz uchun 98 dollar pul bo'lishi kerak ekan hisobimizda va biz agar 98 dollar qilmoqchi bo'lsak, mana bu joydagi shunchaki sarmoya kiritmasdan ham balansimizda 1 dollarda olib 98 dollar bo'lganda 2 VIP 2 ni olishimiz mumkin, lekin unaqa qilish shart emas. 10 dollar bo'lganda yechib olishimiz ham mumkin. Demak, sarmoyasiz pul ishlashga hammaga omad tilayman. Hamda agar bu sayt pul to'lasa, men albatta pul chiqargan videoyimni ham YouTube ga joylayman. Shu sababli kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Hamda konkursdan qolib ketmaslik, pul yutish uchun albatta qo'ng'iroqchani yoqib, kommentariya qoldirib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling.